Shu yerdagi hamma ko'rib turgan truba temir profillari kilosi 10 ming so'm sotishayotgan ekan. Agar mani nomimdan kelsanglar, 9 ming so'mdan berishadi kilosini. O'zingiz uchun ko'rib olishingiz mumkin объем ni. Uncha munchasi bunaqa 9 ming so'mga bunaqa temir profillarni kilosiga bermaydi. Narxi jinni qiladigan truba. Qaranglar, 100 talik truba, 1,5 стенка, narxi 37 ming sotishayotgan ekan. Mani nomimdan aloqaga chiqsanglar, 33 mingdan metrini berishadi. 15 talik truba, 1,45 стенка bo'ladi, 9 ming sotishyapti. Mani nomimdan chiqsanglar, 8 ming so'mdan olasizlar. Gaz trubasiga juda ходовой narsada, ko'ryapsizlar. Mana, объем ni qaranglar. Men aytmoqchi bo'lganim, bu Oqqo'rg'on skladida turibmiz. Eng katta sklad. Bo'ka, Солдатский, Do'stlik, To'ytepa 10 milliondan ko'p mana shunaqa temir mahsulot xarid qilsanglar, доставка si ichida qilib berishadi. Mani nomimdan chiqsanglar. Undan tashqari profil temir deysizmi, любой объем bor. Qarang, o'zingiz uchun ko'rib oling. Nima so'rasangiz hammasidan bor. Qarang, qancha kerak. Bitta yaqinroq olib keling, mana mayda judasini ham ko'rsatamiz. Mana qarang. Sim deysizmi, mana забор lar yasashga deysizmi? Misol uchun mana mayda judalarni qarang, hammasidan bor. Объем ko'rasiz. Вообще katta sklad. Xohlasangiz mana bunaqa tayyor mahsulotligi ham bor mana. Bular narxini bilish uchun videodagi nomerni yozib qoldiraman, aloqaga chiqib qo'yasiz. Xohlasangiz тонкий лист lar ham bor. Mana darvoza yasaysizmi, shunaqalarga ham tayyor olib kelib qo'yishgan mana. Ko'rsatamiz. Mana. Kerakmi? Bor, mossiz. Men nima demoqchiman? Sizlarga zo'r narxni ko'rsatyapman. Bo'ka, Солдатский, Do'stlik, To'ytepa aloqaga chiqaveringlar. 10 million so'mdan boshlab xarid qilsangiz, 10 million so'mgacha. Доставка ko'ryapsiz. Toshkentda ham bunaqasi yo'q. Bo'ldi, aka nomerlarni yozib qoldiraman, obuna bo'lishingiz chiqmasin.